DJ Sali, solta a putaria. DJ Sali, é o brabo da putaria. And in this open case. Whisky lançar perfume, de whisky lançar Toma dormindo, toma dormindo, toma. Mana bolalar, ikkinchi open case. Так, do'stlar, qaranglar. Endi bizda manaqa yashil narsa borki, o'shandan bir donaginaga ochamiz. Lekin tushsa tushdi, tushmasa bo'ldi. Bil Whisky lançar perfume, de whisky lançar Turishini qara. Shunaqa omad kimda bor? Maskani qo'yib yuboring. Maska. O'qini qo'yib yubor. O'qini. To'xtanglar, mana buni qaranglar. Mana buni qaranglar. Oltinni qo'ychi. Mana normal. Ana do'stlar. Bizonni mos turganiga qara. Shu tutdi. Bunga bilyapsanmi hozir nima olishimizdi? Kimdir onlayn ekan hozir. Bilsangiz, kommentariyaga obuna va like bosishni unutmang. Qaytib kommentariyaga obuna va like bosib qo'ysa bo'ladi. Четыре. Kommentariyaga like va obuna bosishni, kommentariya deyapman, like va Va bolalar, biz juda ko'p vaqtimiz ketdi. Shuning uchun sizlarga tez qilib yubordik va ko'ringlar ikkinchini. Bosamiz. Qani? Bitta ketdi. Yaxshi. Bitta. Yana bitta ketdi. Yana bitta iya bo'lsa. Kimda bor bu ko'ylak? Aytib qo'yinglar, do'st. Ko'ylak. Jizzaxlik sandiqiga. Meni o'zimni akkauntim bor. Iltimos, ban yediradigan bo'lsang, bo'ladiganlar bo'lsa, ban yedirmanglar. Bir o'zi buni yig'ib chiqishdi o'zi. Kolleksiyani ko'rsatchi. Bilyapsizlarmi, qancha narsa ko'rsataman. Meni shunda akkaunt bor, mana. Bor, mana bor. O'z o'zingami boyagi sarki? Hmm. Ko'rsatchi. Nimaga mana bor menga. Shu yerdagi hamma narsa o'z o'zimga berilgan. Bu yerdan kaskani ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Ularni ko'ryapsizlarmi? Mana bor, meni mana uni tushirib qo'yganman. Mana bor. Qizlar. Joyim bor. Like va obuna bosishni unutmang. Kommentariyaga Fayruz 001 sila deb yozib qo'yinglar. Xayr.